بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسلام أمتي يانا بر محرم آيينين başlangıçını başıdan utkazıyıbdı. Allah Subhanahu ve Taala bu İslam ümmetinin hicret zaferiga 1440 sene tarih yazdı. Bu tarih İslam ümmetiga bir qancha zaferler, bir qancha ibretler ve bir qancha mağlubiyetlerini takdim kıldı. İslam ümmetinin hamon maydonda boshqa mavzulardan ko'ra qaynoqroq ekanligini, boshqa muammolardan ko'ra dolzarbroq ekanligini hali hamon dunyo tarixi ko'z o'ngida ko'rsatib turibdi. Alloh subhanahu va taolo islom ummatining boshidagi mushkulotlarga o'zi yengilliklar bersin. Müslüman ümmetinin mazlumlariga Allah uzun najot bersin. İslam ümmetinin arasidagi ixtiloflarga Allah subhanahu wa ta'ala uzun barham toptursun. İslam ümmetinin kalbini, fikrini, kelimelerini bir kılsın. Saflarını müstahkem kılsın. Oralariga şeytan oralaydigan furcalar kaldırmasın. Bugün inşallah Ashuro mavzusida bir oz suhbatlashamiz. Ashuro ro'zasining ostonasida turibmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hali Ramazon ro'zasi farz bo'lmasdan oldin bu ummatga o'zlarining sahobalariga Ashuro ro'zasini tutishlikni buyurgan edilar. Ramazon ro'zasi farz bo'lgunga qadar Ümmet-i İslam'a Aşura'nın rozası farz kılın genede. Ayşe anamızdan rivayet var. Uzat eytediler ki, Kureyş cahiliyet davrıda hem roza tutardı. Kureyş'in özü, yani hali İslam kelimesinden aldın. Cahiliyet Araplari, Kureyşning Araplari roza tutishardi. Kana yawmu Ashura yawman tasumuhu Quraishu fil jahiliyya. Wa kana yasumuhu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi Makkata. Falamma qadima al-Madinata furida siyamu shahri Ramadan, fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inni kuntu umirtu bi sawmi yawmi Ashura. فَمَنْ شَاءَ صَامَ وَمَنْ شَاءَ تَرَكَ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Yani Ayşe anamız aytadılar ki, Aşura kuni şunday bir kun idi ki, cahiliyet paytidagi Kureyş kabilesi o kunning rozasını tutardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem oşa kunning rozasını tutardılar. Cahiliyetning Kureyş ahalisi tutuyetken rozanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk İslam davetide, ilk İslam'nin yani tufulet davrıda hem Resulullah bu künnin rozasını tutardılar. Ve özlerge ergeşkellerge bunu büyülerdiler. Kaçan ki Medine'ge kelingende diyebdiler. Medine'ge kelgellerden keyin Ramazon oyining ro'zasi farz qilindi. Ramazon oyining ro'zasi farz qilingandan keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, men sizlarga
Aşura kününün rozasını tutuşunu büyürgen edim. Sizlerge büyürgen edim. Femen şe'e sâme, indi kim haklese tutsun. Ve men şe'e terake, kim haklese terk kılsın, tutmasın. Dediler. Bu hadisini İmam Buhari, Müslim rivayet kılışken, İmam Buhari bilen Müslim rivayet kılışken hadislerini muttefakun aleyh deyiledi. Bu hadis hem şunday muttefakun aleyh hadislerden. Demek Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Aşura kününü rozasını tutardılar. Mekke müşrikleri orası da özara gap sözler yürerdi. Aşura kününde Adam aleyhissalatu vesselamning cennetten yerge tushganlari, Aşura kününde Nuh aleyhissalatu vesselamning kemalari tufondan kutulup yerge tushgani, Aşura kününde İbrahim aleyhissalatu vesselamning olovdan kutulganlari, Aşura kününde Yunus aleyhissalatu vesselamning balig'ining qornidan chiqqanlari, aynan shu Aşura kününde Ayyub aleyhissalatu vesselamın dertlerine şifa bugelliği deyip Peygamber aleyhissalamlarının barçalarının başlarındaki musibetlerini yengillegen kün Aşura künüge doğru kelgenliği doğrusu da Araplarda, cahiliyet paytidagi Araplarda bunga o'xshagan sözler yürerdi. Bu sözlerini sahih sanatları bo'lmasa da odamlar ichida mashhur bo'lgan kalimalardan odamlar ichida rivoyati kimdanligi ma'lum bo'lmasa-da, ko'p odamlarda mashhur bo'lgan gaplardan edi. Bunga bitta dalil qilib ulamolar aytadiki, shunga o'xshagan mashhur hodisalar Musa alayhissalotu vassalomning Fir'avn zulmidan qutulgan kuni Ashuro kuniga to'g'ri keladigan gaplar ham shuni doirasidan edi. Musa alayhissalotu vassalomning bu musibatdan, ya'ni zolim diktator tuzumning musibatidan qutulgan kunlari Ashuroga to'g'ri kelganligi to'g'risidagi hadis sahih hadis. Bu hadisni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadi. Rawi bu ham Imom Buxoriy va Muslimdagi rivoyatdan Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, qodiman nabiyyu صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود صياما يوم عاشوراء فقال ما هذا قالوا يوم صالح نجى الله فيه موسى وبني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى فقال أنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه. İbn Abbas radıyallahu anhuma aytadılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiler. Medine'ye kelganlari de Yahudilerinin Aşura kününde roza tutuyetkenini gördüler. Ve aytdılar ki, bu nimasi dediler. Nimaga roza tutasizlar sizler deyip Yahudilerden soradılar. Şunda Yahudiler aytdi ki, yevmun salih. Bu şunda salih kün. Şunda salih kün ki, Najjallahu fihi Musa ve Bani İsrail min aduvihim. Musa ve Bani İsrail'nin düşmanlarından najot topligan kun. Allah bu kunda bu Musa'ga ve onun kavmiga najot berdi dediler. Deyişti Yahudiler. Şunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aytdılar ki, biz men dediler Musa'ga sizlerden kore haqli ramen. Yaqinroqman, haqliroqman, uning yo'liga ergashishlikdagi eng loyiq inson manman degan ma'nolarni bildiradi bu. Ana ahaqqu bi Musa minkum hadisi. Ya'ni jumlasi. Fasomahu bas ro'zasini tutdilar va amara bi siyamihi va sahobalarga ham Ashuro kunining ro'zasini tutishni buyurdilar. Bu hadis muttafaqin alayh Buxoriy Muslimda rivoyat qilingan. Hadisdan juda ko'p narsalarni olish mumkin. Ba'zilar bu hadisni o'zini ko'rib Nabiy sallallohu alayhi va sallamga tuhmat uyushtirgan. Ba'zi toifalar, ya'ni islomga iymoniy jihatdan yaqinlashmagan, islomga
fitna nazariyalari bilan yaqinlashgan toifalar bor. Butun dunyoda bor. Ularni bugungi kunni tilida orientalistlar deyiladi. Qadim zamonlarda islomning haqiqatlarini, matnlarini o'rganib, undan muammo chiqarish uchun harakat qilgan dushman, tashqaridan kelib, ichkariga joylashgan dushmanlar bu hadislardan ko'p narsalarni islomga tuhmat qilishgan. Nima deyishgan? Muhammad yahudiylarga ergashgan. Muhammad yahudiylardan o'rgangan ro'zani farzligini. Muhammad o'zidan oldingi kitoblardan to'qib olib, keyin alohida kitob qilgan degan tuhmatlarga sabab hadislardan shularni ko'rsatishadi. Qayerdan olib gapiryapsan Muhammad alayhissalomni yahudiylardan o'rganganini? Qanday qilib Muhammad alayhissalotu vasallam ro'zani yahudiylardan o'rganishi mumkin desangiz, mana bu hadisni keltiradi. Yahudiylarga so'radilar, nima qilyapsizlar? Ashuroni ro'zasini tutyapmiz. Bu nimaga? Ha, bugun solih kun. Alloh taolo bu kunda Musoga va Bani Isroilga najot bergan dushmanlaridan deganda Rasululloh ana ahaqqu bi Musa minkum, sizlardan ko'ra Musoga men haqliroman dedilar va ro'zasini tutdilar, sahobalarga buyurdilar. Bu hadisni shu zohirini ko'rsatib sizni oldingizga qo'yishadi. Hozir alhamdulillah robbil alamin islom ulamolari ularga javoblarni berishgan. Biz o'sha javoblar orqali islom dushmanlariga javoblarimizni bera olamiz. Lekin islomni ilk tushunchasidagi musulmonlar islomga qarshi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ta'na otishi mumkin bo'lgan dushmanga islomimizni himoya qila oladigan saviyada ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Mana shu hadislar bilan islomimizga hujum qilib qolishsa, siz biz javob bera olishimiz kerak. Demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinaga kelganlarida bu ro'zani ko'rib hayron bo'ldilar va undan oldin bu ro'za haqida eshitmagandilar degan tushuncha botil tushuncha. Biz oldingi, bundan oldingi Oysha onamizdan qilingan rivoyatni ko'rdik, muttafaqan alayh. Unda Bani Isroil, ya'ni yahudiylar tutayotgan ro'zani payg'ambar alayhissalom Makka davrida ham tutardilar. Makka davrida o'sha Ashuro kunining ro'zasini farz ekanligi Makka davrida yo bor edi. Makka davrida bor edi. Makkada hattoki payg'ambarlik risolati kelmasdan oldin johiliyatdagi odamlar ham tutardi bu kunni. Demak, bu kunning qandaydir fazilati bor edi. Bu kundan odamlar fazilat sifatida iqtibos olardi, foydalanardi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ummati Muhammadni, ya'ni o'zlarining ummatlarini xos ummat ekanligini, bularga yangi vahiy kelayotganligini, endi bular Bani Isroilga yoki nasroniy toifalarga o'xshamaslikka targ'ib qilganlaridan so'ng bular Makkada turgan musulmonlar Madinaga kelishsa, ular tutib yurgan ro'zani yahudiylar ham tutyapgan ekan. Shunda sahobalar so'rashdi. Ey Allohning rasuli, biz tutib yurgan ro'za, Ashuro kunining ro'zasi yahudiylarda ham bor ekan. Bular ham tutyapti. Qanaqa qilib bular bilan bir xil amal qilamiz? Siz bizga ularni muxolifat qiling, ulardek bo'lmang, ular qilayotgan amallarga o'xshamang degan ma'nodagi tavsiyalaringiz bor. Nima qilamiz degan ma'noda savollar ko'tarilgan edi. Shunga Rasululloh yahudiylardan so'radilar. Bu nimasi dedilar? Nimaga tutasizlar sizlar dedilar. Ular Musa alayhissalom hodisasini aytib berishdi. Shunda Rasululloh u hodisani inkor qilmadilar. Bo'lishi mumkin, Ashuro kunida najot topgan bo'lishi mumkin. Lekin sizlardan ko'ra men haqliroman dedilar. Ya'ni bu to'g'ri yo'l edi. Ashuro kunida roza tutishlik farzi bu ummat Muhammadga to'g'ri tavsiya qilingan yo'l edi. Muhammad alayhissalotu vasallamning ummati qandaydir qayerdandir ko'chirib olib o'zining havoyi nafsi bilan joriy qilmagan edi buni. Sunnatni inkor qiladigan toifalar Ashuro kunining ro'zasini farz ekanligini Qur'oni Karimdan topa olishmaydi. Qachonki Ramazon oyining farzi Madinaga kelgandan keyin farz bo'lgandan so'ng Ashuroning
ro'zasi ixtiyoriyga aylandi. Ungacha sahobalar farz ro'za, majburiy ro'za sifatida Ashuroni tutishardi. Ashuro Muharram oyining 10-chi kuni. Inshaalloh taolo bugun 18-chi kun tugadi, 19-chi kechani boshladik. Mana hozir Ashuro oyi Muharram oyining 19-chi kechasidamiz. Bugun niyat qilib, saharlik qilsak inshaalloh 19 tutgan bo'lamiz. Ertaga 20 ni tutgan bo'lamiz. Indinga 21 ni tutgan bo'lamiz inshaalloh. Taqvim bo'yicha shunga to'g'ri kelyapti. Demak, ummati Muhammad bu Ashuroni ro'zasini yahudiylarga o'xshat qo'ymayapmizmi degan mulohazani Rasulullohga aytganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bu bir kun keyin tutib qo'yinglar dedilar. Ya'ni bu Ashuro kunining ro'zasini tutishlikdagi amal yahudiylarning Ashurosiga o'xshab qolmasligi uchun Ashuro kuni 10-chi kundan keyin 11-chi kunda ham ro'za tutib qo'yishlikka buyurdilar sahobalarni. Ularkidan farqli o'raroq. Keyinchalik ma'lum bo'ldi, bu ro'za nasroniylarda ham bor ekan. Ular ham 10-11 ni tutishar ekan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Imom Muslimda rivoyat bor. Agar dedilar, inshaalloh yanagi yilga yana Ashroga yetib kelsak, bir kun oldindan tutamiz dedilar. Bunda ixtiloflar bor, bir kun oldin tutishlik va Ashuroni qo'shishlik va undan keyin bir kun tutib qo'yishlik bu ummatning fazilatli amallari sirasiga kirdi. Demak, bu Ashuro kunida biz boshqa din vakillarining ibodatlaridan farqli o'laroq bir kun oldin Ashuro kunida va bir kun keyin tutib qo'yishimiz afzal amal hisoblanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat bor, Imom Muslimda kelgan rivoyat. Ashuro kunining ro'zasi kelasi bir yilga, ya'ni kelasi emas, o'tgan, mozi, o'tgan bir yilga kafforat ekanligini aytganlar. Ya'ni bu joydagi kafforat gunohi kabiralarga emas. Kafforat gunohi sag'iralarga kafforat bo'ladi. Gunohi kabiralarning haddi bor. Birovning haqqi to'g'risidagi, birovning haqqiga tegishli gunohlarda uning halolligi bor, halol, ya'ni haqqidan rozi bo'lish mavzulari bor. U mavzularni uning haqqiga tegishli shartlarini amalga oshirmasdan turib, Ashuroni tutdim, meni gunohlarim yo'q deyish to'g'ri emas. Gunohlarning kafforati haqidagi hadislarni aksari shu sag'ira gunohlarga xataan bilib turib bo'lsa ham ba'zan qilib qo'yilgan xatolarga, gunohlarga tegishli bo'ladi. Yana aytdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Imom Muslimdan qilingan rivoyat bor. Afdalus siyami ba'da ramadona shahrullohil muharram va afdalus solati ba'dal faridati salatul layl dedilar. Ya'ni aytdilarki, Ramazon oyidan keyin eng afzal ro'za Allohning oyi bo'lgan Muharramdagi ro'za dedilar. Muharram shu hozirgi Muharram oyini 10-chi kechasiga ishora qilyaptilar. Va namozlar ichida farz namozidan keyin eng afzal namoz bu tungi namoz dedilar. Tahajjud namozi bu ma'noda ham urg'u beriladigan namozlardan. Alloh subhanahu va taolo ahli tahajjudlardan qilsin va tutayotgan ro'zalarimizda Ramazondan keyingi fazilatli ro'zalarga ham bizlarni erishtirsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ashuro kunida ahli ayoliga, oilasiga kenglik yaratishlik haqida ham tavsiyalari bor. Ba'zi asarlarda bor. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kim ahliga, oilasiga Ashuro kunida kenglik qilsa, uning yil davomida Alloh subhanahu va taoloning barakotiga
guvoh bo'ladi. O'zi ham keng, kenglikka chiqadi, ya'ni. Kenglik ma'nosi qiynalmaydi, birovga muhtoj bo'lmaydi ma'nosida. Imom Sufyon Savriy rahimahulloh aytadilarki, biz bu tavsiyani sinab ko'rganmiz. Har yili bu ishining natijasini ko'rganmiz. Ashuroda oilamizga kenglik qilganimiz sababidan har yili biz birovga muhtoj bo'lmasdan yashaganmiz deganlar. Qiziq, shunga o'xshagan Imom Savr, Sufyon Savriy, Sufyon Uyayniy degan mashhur ummatning salaf ulamolari bor. Shu kishilar haqida Abdulloh ibn Muborakni gaplari bor. Abdulloh ibn Muborak tijoratchi odam bo'lganlar. Tijoratchi inson bo'lganlar, tijoratlarida shunaqa qilar ekanlarki, yillik daromadlari 70 ming dinorga yetar ekan. Adashmagan bo'lsam, dinor bilan dirhamni doim adashtiraman. Dirham bo'lsa, bu ham 200 dirham nisob degani. 70 ming dirham ham juda katta pul. Yillik daromadlari 70 ming dirhamga borar ekan, lekin zakotga qodir bo'lmas ekanlar. Bu nima degani? 70 ming dirham pul topadilar, yil oxiriga yetmasdan hammasini ihson sadaqa qilib yubordilar. Shu kishi aytardilarki, "Laula Sufyanayni lattajartu" derdilar. Agar ikkita Sufyon bo'lmaganda edi, men tijorat qilmasdim deganlar. Shularni holidan xabar olish uchun, shular ilm uchun xizmat qilayotgan zotlar, bularga men ko'makchi bo'layin deb tijorat qilardim deydilar. Bu Sufyon Savriy aytadilarki, oilamga Ashuro kunida kenglik qilib qo'yganligim uchun yil davomida menga kenglik bo'ladi. Buni tajribada ko'rdim deyaptilar. Tajriba shu Abdulloh ibn Muborakka o'xshagan o'zlari muhaddis zotlardan, Imom Buxoriyni shayxlaridan, o'zlari olim, ahli ilm bo'lib turib, ahli ilmning o'zlaridan ustun ko'rgan salaf ulamolardan bo'lgan ahli ilmlarni ilmiga mashg'ul bo'lishligini g'amida tijorat qilib shularni ta'minlar ekanlar. Demak, ba'zi birodarlarimiz, singillarimiz savol berishyapti, Arafa kunida emasmi u kenglik haqidagi deyaptilar. Ashuro kunida. Arafa kuni 2 yillikka kafforat. Arafa kunining ro'zasi 2 yillikka kafforat deb degan hadislarimiz bor. Ashuro kuniniki o'tgan moziy 1 yilga kafforat va Ashuro kunida kenglik qilinsa, boshqa kunlarda yil mobaynida oilada kenglik bo'lishiga va'da qilingan. Ashuro kunining ro'zasini fazilati to'g'risida ba'zi gaplarni gapirdik, lekin faqat ro'za bilan kifoyalanib qolmaslik kerak. Ro'zaning hikmatlari, ro'zadan ko'zlangan maqsad musulmon inson ochlikni his qilsin. Ya'ni doim to'q yuradigan inson och bo'lib o'zining tanasida ochlikni his qilsin. Ro'za tutganda ertalab qo'y yog'iga osh yeb, kechqurunga to'rt xil ovqat qilmasin. Mastava, somsa, shashlik, norin qilib tashamasin. Ro'zadan ko'zlangan maqsad bo'lmas. Ertalabda kunlik nonushtaga yegandek biroz tamaddi qilgandek yesin, kechqurun ham bunaqa ko'p ovqat yemasdan kambag'al insonning kunlik taomiga o'xshagan taom yesin. Ro'zadan ko'zlangan maqsad inson o'zida ochlikni tajriba qilsin. Nima uchun? Chunki atrofida och odamlar yil mobaynida mana shunday och yurganligini his qilsin. Bundan nima maqsad? Nima natija kelib chiqadi? Bundan kelib chiqadigan natija ochlik sababidan o'zi och yurgan odamlarni, ya'ni odamlarga ihson qilishlik, sadaqat qilishlik, ularning holiga ichi achishligi, rahmi kelishligi, bular shu yil davomida och yurgan odamlar degan insonni yaxshiliklarga undaydigan turtki bo'ladigan maqsad bor ro'zada. Ashuroning ro'zasini tutdim men,
deb ro'zani tutib olib, ro'zani ochligida asabi o'ynab, davleniyasi ko'tarilib, odamlarga baqir-chaqir qilishligidan ro'zani hech foydasi yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadisi Qudusiyda yoki boshqa hadislarni o'zida ham aytadilar. Banda qovlu zurdan, tuhmat gaplardan, yolg'on gaplardan, haqoratlardan tiyilmasakan, uning tutayotgan ro'zasiga Alloh taolo muhtoj emas deganlar. Ro'za demak bizni bo'xtondan, birovga tuhmat qilishlikdan, yolg'on gaplardan, haqoratlardan tiyish kerak. Ro'zaning nafaqat yemoq ichmoqdan o'zimizni tiyish deb tushunmasligimiz kerak biz. Ro'za bizlarni ko'zimizni haromdan tiyishlikka, og'izlarimizni bo'xton tuhmat gaplarni gapirishlikdan tiyishlikka, quloqlarimizni birovning g'iybatiga quloq solishlikdan tiyishlikka ham o'rgatish kerak. Hatto xoslarning xosi inson qalbini ham qalbida ham birovga nisbatan adovat, birovga nisbatan hasaddan o'zini ro'zador qoldiga tutish kerak. Mana shu ro'zaning maqsadlarini bizlarga namoyon qiladi. Ashuro kunida demak nafaqat ro'za tutib kambag'allarning holidan xabar olishimiz kerak. Qarindosh urug'larimizning holidan xabar olishimiz kerak. Kasal bemorlar, turolmay yotgan odamlar holidan borib xabar olishimiz kerak. Talabalar bor, ilm yo'lida yurgan, och, o'zini muammosini yecholmay bu yoqda ilm o'qiyman desa, moliyaviy muammolari unga turtki bo'lib turgan odamlar bor. Bularga biz yordam berishimiz kerak. Mahbuslar bor, mazlum bo'lib qolgan, ularga yordam berishimiz kerak. Va turli insoniy axloq, ya'ni go'zal axloqlarga biz e'tibor berishimiz kerak. Mana bu e'tibor ya'ni Ashuroning ro'zasi sababli bizlarga turtki bo'lish kerak. Shu bilan bu ro'zadan tutilgan maqsadlarga inshaalloh erishamiz. Qisqaroq suhbat qilib qo'yish rejamiz bor edi. Inshaalloh bugun Ashuroning 19-si inshaalloh kirdi. Ertaga demak 20-chi bo'ladi. Ya'ni ertaga deganda biz hozir kecha bilan hisoblaymiz. Hozir 19 ning kechasi kirdi. Erta kunduzi tugasa, erta kechga yaqin demak 20 kiradi, keyin 21 shunda 3 kun tutgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo tutgan ro'zalarimizni, qilgan amallarimizni dargohida qabul qilsin. Savol-javoblar mavzuga aloqador bo'lsa, suhbatlashamiz. Savol bersak bo'ladimi deyaptilar. Bo'ladi. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz iltimos lichkada SMS yozgandim. Shuni o'qib javobini aytsangiz deydilar. Inshaalloh bu shaxsiy qutichamizga juda ko'p xatlar bor. Vaqt bo'lmayapti ochishga. Endi nasib Alloh nasib qilsa 10-15 kun Toshkentda bo'lar ekanmiz. Bu safargi safarimizga boshqa birodarlarimiz ketdi. Marg'ilonga ketishdi. Biz Toshkentda qoldik. Yangiliklar bor, inshaalloh duo qilib turinglar. Fazilatli ba'zi amallarga qo'l uryapmiz. Alloh subhanahu va taolo muvaffaqiyat bersin, zafar bersin barcha musulmonlarimiz, millatdoshlarimiz, xalqimiz, yurtimiz uchun manfaatli ishlar inshaalloh kelajakda bo'lish kerak. Duolaringizga sizlarga muhtojmiz.
خب Xo'p, ba'zi dolzarb mavzularda savollar bor edi. Bu bugun ba'zi postni ham qo'ydim. Imomlar to'g'risida, imomlarimiz to'g'risidagi turli xil holatlarga hozir o'rni kelganda aytib ketaylik. Albatta kerakli mavzulardan imomlarimizga bo'layotgan haqoratlar, ularni yomonotlik qilish, takfir qilish, fosiqqa chiqarish, haqni aytmayotgan da'voda ko'p gaplarni gapirish, ba'zi imomlarni misol qilib, shunga o'xshamaysizlarmi qilib tavsiyalar qilish, turli xil hodisalar bo'lyapti. Bu yangilik emas. Islom tarixi bunga o'xshagan hodisalarni boshidan o'tkazdi. 1440 yil bo'pti hijratga. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlariga 1430 yil bo'ldi. Shunaqa atrofda. Undan keyin fitnalarning bu silsilasi bir ko'tarilib, bir pasayib, bir bo'ron olib, bugunga qadar to'xtaganligi yo'q. Islom ummatining ilk boshlang'ich ta'limoti Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning vahiy asosi bilan kelishlarida boshlangan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam imom edilar. Taqvodorlarning imomi edilar. Bu ummatning eng yetuk peshvosi edilar. Imom mehrob sohibi, ya'ni biz namoz bilan belgilaymiz ko'p narsalarimizni. Namozda mehrobda turgan insonni imom deyiladi. Imom peshvo. Peshvo bu forsiy menimcha, bizning o'zbek tilimizda yo'lboshchi, eng oldinda turgan odam. Nabiy sallallohu alayhi vasallam imom edilar. U zotga ergashgan sahobalar u imomning ma'munlari edi, ya'ni ergashgan zotlar edi. Va biz Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mehroblarini u zotning muqaddas meroslari sifatida peshvolarga topshirganmiz. Endi shunday davrlar bo'ldi. Imomlik mavzusi bu islom ummatining juda katta tarixida o'rtasiga dars ketishiga sabab bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan keyin mehrob omonatini topshirilgan zot ummatning katta qismi ijmosi bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga nasib qildi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imomatlarida adolatga amal qildilar. O'zlaridan keyin qolgan ummatga o'rnak sifatida yetuk namunalar ko'rsatdilar. Hatto hazrati Abu Bakr Siddiqning vafotlarida Hazrati Umar aytgan edilarki, bizni juda qiyin ahvolga solib ketdingiz degandilar. Ya'ni shunaqa taqvoda, shunaqa zuhdda yashadilarki, o'zlaridan keyingi odam peshvo bo'lar ekan, imom mehrobning sohibi bo'lar ekan, u kishiga ergashadigan bo'lsa hayotda qiynaladi. Shuni e'tirof qilishdi, shuni tan olishdi. Hazrati Umarning imomatlari fitnani eshigini ya'ni fitnani kirgizmadi ummatni ichiga. Ammo fitna juda katta g'alayon bilan Hazrati Umarni sindirib kirdi. Undan so'ng Hazrati Usmon imomatni oldilar, undan keyin Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga, keyin Imom Hasan, Imom Husaynlarga va bu imomat, imomlik masalasi islomning jiddiy biroz uzilib qoldik. Xullas Hazrati Ali radhiyallohu anhu dan keyin imomat masalasi jiddiy muammoli mavzuga aylandi. Bir toifa chiqib,
Bularning nomi shiyalar deyiladi. Ba'zi bir davrlarda ularni botiniylar, rofiziylar, turli xil nom bilan nomlangan shiyalar. Ular o'zlarini shiyalarmiz deyishadi. Shiya tarafkash degani o'zi. Taraf. Hazrati Aliga, Ahli Baytga tarafkashmiz degan da'voni qilishadi. Ular shiyalar iymon kalimalarining ichiga imomatga iymon keltirishni ham qo'shishgan. Shiyalikka qabul bo'lish uchun, men shiyaman deyish uchun inson la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, aliyun valiyulloh deyish kerak. Valoyat, ya'ni imomlik. Ummatning imomi sifatida Hazrati Ali'ni Abu Bakrdan, Umardan, Usmondan ustun qo'ymasangiz shiya bo'lmaysiz, shiyalarning tarafida. Va shiyalar 12 ta imomni tayin qilishadi. Hammasi ahli baytdan bo'lish kerak. Ular ichida hammasi hayotda bo'lib o'tgan odamlar va 12-chi imom Mahdini kutishadi. Hozirgi kunda ularning imomlari yo'q. Shuning uchun namozlari jamoat bilan o'qilmaydi. Ularning aqidasida, e'tiqodida imom ma'sum bo'lish kerak. Imom gunoh qiladigan odam bo'lmaslik kerak. Imom ma'sum, ularning nazdida payg'ambarlar ma'sum bo'lganidek imom ham ma'sumdir. Mana shu tushuncha bugungi kunda islomdan o'zlarining mantiq tushunchalari, havoiy nafslari bilan mantiq izlayotgan odamlarga ta'sir qilgan, bu virus tarqagan. Odamlar nazdida imom ma'sum bo'lish kerak. Imom xato qilmaslik kerak. Imom gapirganda ham xato qilib yormaslik kerak. Xato qilsa, bu ko'rsatib qo'yamiz deb o'tirishib qo'ylar. Imomning orqasida namoz o'qisak bo'ladimi? Haqni yashiryapti imomlar, bugungi imomlar munofiqlar deyatganlarning aksariyatida shiyalikdan maraz nasiba bor. Imomlik masalasi ko'tarilavergandan keyin, imomga nisbatan odamlar xuruj qilavergandan keyin, imomatni talashi ko'payavergandan keyin ummatning ulamolari aqida kitoblariga, aqida matnlarining o'ziga alohida matnlar kiritib qo'yishdi. Shuni zarurat tug'ildi. Matn kiritmasak bo'lmaydi deyishdi. Aqida matnlari hadislarda yo'q. Ya'ni hadislarda aqida matnini tuzinglar degan buyruq yo'q. Bu ummatning salomatligi, bu ummatning parchalanib ketishligini oldini olish uchun ulamolar bu ishni qilishdi. Abu Hanifaning aqida matnlari bor. Fiqhul Akbar nomi bilan matnlari bor. Imom Tahoviyning aqida matni bor. Ahli sunna val jamoa ulamolari ijmoan barchalari Imom Tahoviyning aqida matnini Ahli Sunnaning aqida matni deyishadi. Mana shu matnda aqida matnida shunday jumla bor. La narol xuruja ala a'immatina va vulati umurina va injaru. Biz imomlarimizga xuruj qilishga, ya'ni qarshi qurol ko'tarishga ularga nisbatan isyon qilishga qilishni joiz deb bilmaymiz. La naro. Bunday deb ko'rmaymiz. Bunday o'ylamaymiz, bunday fikrlamaymiz. Ala a'immatina imomlarimizga, imom peshvolarimizga. Va vulati umurina ishlarimizning voliylariga, ish boshilarimizga ham bunday qurol ko'tarib chiqmaymiz. Va in jaru agar ular chandiki zulm qilsalar ham, javr qilsalar ham, ummatga o'zlarining haqlarini to'la-to'kis ado qila olmasalar ham ularga qarshi qurol ko'tarib chiqmaymiz. Matn bu Islom ummatining 1,5 ming yilga qadar taxminan 1400 yildan keyin uyog'i, 1300 yildan keyin uyog'ini 1,5 ming yilga yaqin desak bo'laveradi. Ya'ni islom ummatining butun boshli tarixida amal qilib kelinayotgan matn. Bu matnni ustozimiz shayx rahimahulloh tafsir qilib Imom Tahoviyning sharhi talxisini yozganlarida shu matnni ko'chirib olib turib, bu Shvetsiyada yurgan bittasi raddiya yozdi. Mana O'zbekiston ulamolarining aqidasini ahvoli deb.
o'ylamaydi ki, bilmaydi ki, bu O'zbekiston ulamolarining aqida matni emas bu. Saviya, ilmiy saviya shu. Shu aqida matniga raddiya yozdi o'zicha. 1000 yillik ulamolarning karvoniga tosh otyapti. Sanlar xato qilyapsan. Nimaymish? Hazrati Imom Abu Hanifa o'zining davridagi xalifalarga qarshi chiqqan. Qarshi chiqqan degani boshqacha fikrda bo'lganligi mumkin, boshqacha fikrda bo'lishlikka, ya'ni fikr erkinligi to'g'risida suhbatlarimizda aytdik. Fikr erkinligi ijtihod asosida o'zidagi bor matn asosida gap bo'lishi mumkin emas. Qarshi chiqish, isyon qilish, ularga iqtido qilmayman deyish ahli sunnaning tushunchasidan zid amal hisoblanadi. Bu imomat bugunga qadar kelyapti. Bugungi kundagi masjidlarimizni peshvo bo'lib turgan, mehroblarimizni omonatini ado qilib turgan imom birodarlarimizga munofiqlar deyatganlar, ularni mana bu Shvetsiyada o'tirib olib, o'zini nomusigacha hamma narsasini o'sha shved maxsus xizmatlariga sotib, siyosiy boshpana olib, imomlarimizni it deyatganlar. Bularning islom ne'matidan nasibasi yo'q. Ya'ni aqida mavrasida ularni biz musulmon deymiz, lekin islom ta'limotlariga mutlaq zid amal qilayotgan odamlar ular. Imomlarimiz ba'zi o'rinlarda o'z mansablarini, o'z ya'ni mansab deganda o'zlarining mas'uliyatlarini to'la ado qila olmaganlari ularni imomlikdan munofiqlik bilan haqorat qilishlikka hech kimga haq bermaydi. Biz ahli sunna val jamoa bo'lar ekanmiz. O'zimizni xavorij demasak, shia demasak, qandaydir bir boshqa toifalarga mansub ko'rmaydigan bo'lsak, demak biz imomlarimizga chandiki xatokor bo'lsalar, namozlarimizda iqtido qilamiz. Ularni orqasidan gapirmaymiz. Ba'zi kitoblarimizda shu imomat masalasida imomning orqasidan gapirgan odam unga namoziga iqtido qilsa, namozi o'zinikida putur yetadi deydi. Ya'ni gapirgan g'iybatchini. Hozir nima qilishyapti? Imomni orqasida namoz o'qishadi. Imomni orqasida turib namoz o'qishadi. Imomni gaplarini yozib olishadi, ko'chaga olib chiqib turib, qattagi o'sha ishtonsizlarni oldiga qo'yib imomni g'iybat qilishadi. Ba'zi mavzular bor. Biz shunaqangi bir jamiyatda, shunaqangi davrda yashayapmiz. Imomlarning qo'lidan kelmaydi u mavzu. Lekin hissiyotga berilib, o'zining aql doirasidan ko'ra hissiy doirasi rivojlanib ketgan odamlar buni imomlar qilish kerak, imomlar bu ishlarni bajarish kerak deb imomlarga ta'na qilishyapti. O'zimga shaxsan bitta ayol yozyapti, ayolmi bilmayman, har qalay yozyapti. Shu kommentlarda yozyapti. Sizni qo'lingizdan keladi, falon joyga borishingiz kerak, pistonchiga olib chiqishingiz kerak deyapti. Qattan shunaqa deb tasavvur qiladi odamlar. Unaqa tasavvur yo'q, unaqa noto'g'ri tasavvur. Noto'g'ri tasavvur. Imomlar ham siz bilan bizning ichimizdagi odamlarimiz, musulmonlarimiz va musulmonlarimizning namozlarini o'qib berayotgan, nikohlarini o'qib berayotgan, janozalarini o'qib berayotgan, qo'llaridagi imkoniyatlari darajasida musulmonlarga xizmat qilayotgan odamlar. Ularning faoliyatlari doirasiga sig'mayotgan, qilgan bilan amalga oshmaydigan narsalarni imomlardan talab qilib, buni qila olmaganligi uchun uni munofiqdan kofirga olib, undan solib bunga solishlik noto'g'ri. Imomlarni orqasidan gapirish noto'g'ri, riskli ish. Imomni haqorat qilayotgan odamlar bor-ku, ko'pchiligini e'tibor qarating, 18, 19, 20, 25, 30 yoshga borib bormagan odamlar. O'shani dunyoga kelishidan oldin ota-onasini nikohlagan imomlarni gapiryapti. Tasavvur qilyapsizmi? Xavfli tomonlari bor. Imomni gapirayotgan odamlar iymonga hujum qilayotgan odamlar. Buni yaxshi e'tibor qaratish kerak. Biz musulmonmiz, musulmon doiradagi odamlarmiz. Bu yomon bo'lsa, o'zimizning yomonimiz bu. Tashqaridan kelgan yomon emas bu. O'zimizning yomonimiz.
O chetga chiqib olgan 2 ta 3 ta odamni gapiryapman. Chetga chiqib olgan 2 ta 3 ta odamni gapirsam, ular o'sha 2 ta 3 tasi apirist bo'lib ketgan. Ular juda o'zining pastkashligida kuchli odamlar, ya'ni pastkashlikka ularni oldiga tushadigan yo'q. Professional pastkashlar. O'zlaridan hadafni burishlik uchun mana bu Abror hammani xoin deyapti deydi. Yo'q, hamma emas. Sen Dilobar sen xoinsan. Mirrahmat sen xoinsan, Rahim Turdi sen xoinsan. Sen uchtang bütün dünya emassan. İmomlarga tosh otayotganlar islomga tosh otayapti. İmomlarga ta'na qilayotganlar iymonga ta'na qilayapti. Shu toifalar imomni it deyapti, itdek akillaganlar deyapti. İmomlarni boykot qilishimiz kerak deyapti. Aqida ma'nosida, islom e'tiqodi tushunchasi ma'nosida bu xatarli gap bu. Eng kamida ahli bid'at bo'ladi. Ahli sunnadan chiqadi bu odamlar. İmomni haqorat İmomga nisbatan bunaqangi ta'nalarni qilish xatarli. Bittasi yozyapti munofiqlar dini idorani munofiqlar idorasi deyapti. Muttafaqun alayh, jumhurning gapi bilan shu gapni gapirgan odam o'zi munofiq bo'ladi eng kamida. Chunki dini idorada yo'q deganingizda qorovul musulmon yo'q deganingizda Na'ud billah, men bitta qorovul musulmon qolgan unda demayman. O'tdi qanaqa ahli ilmlar bor, qanaqa dinga xizmat qilayotgan odamlar bor. Yoppasiga, qanaqasiga diniy idorani munofiq deb qo'rqmasdan gapiradi. Ba'zilari dinsiz idora deb yozdi. Dinsiz idora, menga bittasi yozdi shunaqa deb. Dinsiz idora shu dedi. Dedim, men necha kirgansan dedim. 25 kimi 26 kirgan ekan. Xo'p, seni ota-onangni shu sa'at etgan dinsiz idoradagi xodimlar nikohlaganmi? Ha, diniy idoradagi imom nikohlagan. Ha, ular dinsiz bo'lsa, sen valati zino bo'lib qolasan. O'ylab gapiryapsanmi dedim. Xatarli. Imomlarga nisbatan bunday gapni gapirish xatarli. Shaxslar to'g'risida, ya'ni fardi shaxslar to'g'risida aniq dalillar bilan gap gapirsa, uning bir ma'nosi bor. Ushlab gaplashib, da'vogar da'vo qilsa, inkor qilgan o'zini dalilini keltirsa, bu alohida mavzu. Lekin mutlaqlashtirib, umumiylashtirib, imomlar munofiq deydigan odamlar ahli sunnadan chiqadi. Imomlar to'g'ri bo'lish kerak, gunohdan pok bo'lish kerak degan tushuncha shiyalarni tushunchasi. Bizning aqidamizda gunohi kabira qilsa ham imomga iqtido qilinadi. To'g'ri, taqvodor imomga iqtido qilsa naqadar afzal, fazilatli imomlarga, ahli ilmlarga iqtido qilsa afzal, bu afzaliyat mavzusidir. Lekin gunohi kabira qilayotgan imomga iqtido qilib bo'lmaydi deyish ahli sunnaning aqidasi emas. Buni yaxshi tushunib bilib olishimiz kerak. Alloh taolo imomlarimizni xizmatlarini o'zi barakotli qilsin. Ummatga bo'layotgan xizmatlarida Haq subhanahu taolo ularga kuch-quvvat ato qilsin. Orada o'z qotib qolyapti. Muhammad Ali degan birodarimiz shiyalardan emas, bizga Imom Ahmadni sabotlardan ham so'zlang debdilar. Xo'p, men otarchi Dinnur emasman, zakazga ko'ra bir narsalarni aytib beradigan. Otarchilarga zakaz qilishadi, buyurtma berishadi, falon qo'shiqni aytib bering, piston narsani aytib bering. Ilgari shunaqa bo'lardi. Ba'zi suhbatlarga kirsak, hizbiylar aytardi, qabr azobi haqida gapirib bering. Qabr azobidan bo'lsin qilib. Otarchi emasmiz ki biz. Muhammad Ali nima deganingiz u? Ummat shiyalarni kimligini bilmasa,
shu ummat o'sha shiyalarning ichiga tushib qoladi. O'zi shiya emasman desa ham shiyalarning gapini gapiradigan bo'lib qoladi. Shiyalarning botil aqidalaridan gapirsak, Imom Ahmadning sabotlaridan gapiring deydi. Nima deganingiz u? Imom Ahmadning sabotlaridan yozganmiz, maqolalar qilganmiz, kitoblar bor. Qancha bu ulamolarimiz, imomlarimiz bu narsalarni yetkazib turibdilar. Imom Ahmadning sabotlari Imom Ahmadga loyiq edi. Imom Ahmadning atroflarida juda katta-katta ulamolar o'sha paytlarda ta'ris qilib chekinishdi. Hech kim ayblamadi ularni. Hamma Imom Ahmad bo'lishi kerakligini islom ummati talab qilmaydi. Muhammad Ali. Hamma ham Imom Ahmadni singari bo'lish kerak. Shunaqangi sabotda turish kerak. Imom Ahmadni singari kalta kelsa ham, yelkalari chiqib ketsa ham o'sha gapni gapirib turaverish kerak degan talabni qo'ymaydi islom. Kimdir ta'riz yo'li bilan o'zini chekiroqqa tortdi o'sha paytlarida. Ya Muhammad Ali degani troll o'xshaydi. Muhammad Ali haqni kim so'zlaydi? Ey mulla, nega yashirasan haqni deyapti. Bularga javob ma'nosiga munosib odamlar emas. Bular haq deganda o'zini qornidagi aylantirgan gazni aytadi. O'shani haq deb o'ylaydi ular. Boshqa gapni gapirsangiz, haqni gapirmayapti deb turaveradi. O'shaning uchun bunaqalarni qonini damlab o'tirishaversin. Bularga emas bizni ehtiyojimiz. Bular o'sha orqadan turib olib, uzoqdan turib olib provokatsiya qilayotgan odamlar. O'zi qo'rqoq, shar'iy nuqtai nazardan bunaqangi mavzularga munosib odamlar emas va agar haqiqatda o'zini musulmon da'vosidagi odam deyotgan bo'lsa, shiyalikdan nasibasi bor odamlar. Shiyalar 1000 yil davomida nimaga haqni gapirmayapsan? Nimaga Alini imomati peshida birinchi edi? Nimaga gapirmayapsan deb da'vo qilib kelishdi. Xuddi shu. Haq deganda ular imomatdan gapirishni da'vo qilishadi. Shiyalar bu tarix islom tarixidagi adashgan toifalarni eng katta bo'lagi xavorijiylik bo'lsa, ikkinchi bo'lak shiyalik. Bu ikkalasidan iqtibos bor. Qadimda tarixda yahudiylar bilan nasroniylar ixtilofga tushib, insoniyat boshiga balolar yog'dirgan bo'lsa, islom ummatini ichida shiyalik, xavorijilik eng katta balo bo'lgan. Muhammad Ali o'shalardan bittasi. Gap so'zlaridan o'zining shaxsini bilmaymiz, chunki shaxsini biladigan odamlar emas. Yuzma-yuz turganda gapira olmaydi shu gaplarni. Odob yo'q, axloq yo'q. Ta'lim yo'q, tarbiya yo'q, betayin odamlar. Haq deganda o'sha qornidagi gazni tushunadi. Boshqa gap yo'q ularda. Kallasidagi vahmni tushunadi. Mana shu bizning kallamizdagi gap haq, boshqa gap haq emas deydi. O'sha gapirsiz, gapirsangiz bo'ldi, siz haqni gapirgan bo'lasiz. Bo'lmasa yo'q. Shuning uchun bular domlasini ham o'zi tanlaydi. Bular tanlagan domla haq. Ya'ni bular haq qayerda ergashaman demaydi. Haq mana bu, hamma shunga ergashish kerak deydi. Mutaassib, ya'ni mutaassib toifa. Demak, bulardan biz har suhbatimizda ogohlantirishimizning sababi saviyamiz bularni ajrata oladigan darajaga kelish uchun. Akmalxon Yusuf birodarimiz ro'zani 19-10 kuni tutish kerakmi, 10-11mi debdilar? Uchalasi ham bor, 9, 10, 11 tutgan afzal bo'laveradi uchalasi ham. Mana uni ovozini o'chirib qo'yamiz hozir.
uçurup koydu gene o trolunu. İqbolcan Bozorov degan birodarimiz. Domla, assalomu alaykum. Muhammad ismli insonni haqorat qilsa xatarlik emasmi debdilar. Haqorat o'zi yaxshi emas, haqorat qilmaslik kerak. Lekin Muhammad ismi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ismlari bo'lganligi uchun u ismga e'tibor qilish kerak. U ismni tahqirlanadigan, u ismga nisbatan malomat bo'ladigan gaplarni iloji boricha ishlatmaslik kerak. Çünkü isim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin isimlerden alingan. İsimlenmiş, isimge nalayık bolsa da, lekin isimnin fazileti, isimnin hürmeti var. O isimni hürmet kılışımız gerek. Doğru mülahaza kılıyapsız. İkbalcan Bozorov şu mülahazaga yakşı itibar karatıpsız doğru. Akmalxon Yusuf birodarimiz, yangilik haqida ham biroz gapirasizmi yoki hozir mavrudi emasmi debdilar. Inshaalloh yangilikni kuzatib boramiz, yaxshiliklar bor, hozir gapirmaymiz. Akramjon Sobirov degan birodarimiz, assalomu alaykum domla, naushnikda Qur'on eshitib ishda yursa bo'ladimi, rahmat debdilar. Qur'onning fazilati, Qur'onga nisbatan hurmat, e'tibor yo'qolmasa, albatta naushnikda eshitib, ishini qilib yursa, mashina haydasa, boshqa narsa qilsa bo'ladi. Lekin Qur'on o'qilayotganda Qur'ondan boshqa mavzularga e'tibor qaratib, Qur'onni e'tiborsiz tashab qo'yishlik biroz karohati bor. Chunki oyat karimida Alloh subhanahu va taolo va ida quri'al Qur'on fastami'u lahu va ansitu لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ degan. Qachon Qur'on tilovat qilinsa, o'qilsa, qiroat qilinsa, unga quloq tuting. Va ansitu va qoting, ya'ni to'xtab qoling ma'nosida. Shoyat najot topsangiz degan oyat bor. Shunga muvofiq Qur'onning hurmatiga loyiq munosib shaklda uni tinglashni harakatini bo'lish kerak. Endi Qur'on ta'limi, Qur'on eshitishlik doimiy suratda oddiy qo'shiq eshitib yurgandan ko'ra afzal albatta. Qur'onni ko'p eshitilsa, Qur'onga nisbatan ko'p munosabat bog'liqlik bo'lsa, inshaalloh uning manfaati bo'ladi. Usmon Sagdiyev degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, islomda subordinatsiya bormi debdilar. Ya'ni xo'jayin bilan ishchi o'rtasida masofa saqlab, ya'ni bu endi holatga qarab qo'yiladigan siyosat, boshqa odamlarning e'tibori, boshliqlik ma'nosi turish kerak degan tushunchalar. Bu lekin islomda bormi deb aytish emas, holatga qarab, sharoitga qarab qilinadi. Bizda islomda shar'iy bunaqangi tushunchalarda boshliq, xo'jayin, ishchi mavzularida subordinatsiya degan narsa bo'lmagan. Elchilar kelib qasr so'rashgan, xalifalar qaysi qasrda turadi deb, Hazrat Umarni. Hazrat Umar o'zlarini kiyimlari, sallalarini yostiq qilib olib, quruq yerda qamchilarini yonga qo'yib olib uxlayotgan bo'lganlar. Umar ibn Abdulaziz oldiga elchilar borganda qo'llari loy, bitta kampirni, uyini, devorini qibirib turgan bo'lganlar. Xalifa shuma, shu deyishgan. Shunaqa odamlar bo'lgan.
Fors fatih bo'layotganda Sa'd ibn Abi Vaqqosni oldilariga Rustamni elchilari kelganda qani sizlarni xo'jayinlarni qasri yoki turadigan qarorgohi deganda qanaqa qarorgoh shu hozir shu yerda yurgan edi deb odamlar o'zlarining qo'mondonlari Sa'd ibn Abi Vaqqosni hozir shu yerda ko'rdim deb topib berisha olmagan. Qidirib qidirib borsa bir chekkada 4 ta 5 ta sahoba bilan o'zlarini shu musulmon birodarlar bilan o'tiribdilar gaplashib. Yerda ya'ni yotib olib, turpoqda gaplashib o'tirishibdi. Rustamni elchilari hashamat bilan kelgan odamlar. Kelib kim boshliq? Ha men, ha sizmi? Siz alohida bo'lmaysizmi? Nima alohida bo'laman men? Bular birodarim, men ularning xizmatchisiman. Ha bizga bitta elchi jo'natsangiz. Nimaga? Sizlar nimaga keldinglar bu Fors Ko'rfazni, ya'ni Forsni qirg'og'iga, chegarasiga nimaga keldinglar? Sizlar bilan gaplashgani keldik. Shuning uchun bizga bitta elchi jo'natinglar. Desalar, qarasizlar, oldilarida Robi degan zot o'tiribdilar. Kiyimlari o'rtacha, juldirroq, arab, endi arabiy bir badaviy holda. Robi, sen tur bor bular bilan dedilar. Robi yotgan joylarida nayzalariga suyanib sakrab otga minganlar. Vaziyatni ko'rib ko'zlari chiqib ketgan. Bularni bitta askar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bizga ahvol nima bo'ladi deb. Robini olib borishgan. Olib borsa endi u Rustamni qal'asi, qasri qasrni eshigini oldidan tushib, emachaylab borish kerak ekan Rustamni oldiga. Robi otda kirib borganlar, to'g'ri. Odamlar yugurib kelib, sakrab osilib Rustam qasriga ot bilan kirib bo'lmaydi. Oyoqda yurasan. Qarasalar yo'lbarslarni, arslonlarni terisini sop qo'ygan gilam qilib, har yurganda deydilar, nayzalarini sanchib, teshib kirib bordilar. Hamma emachaylab kirib bordi bu kishi. Tikka kirib bordilar. Hammas qulluq qilib sajda qilib turibdi. Shunda aytgan ekanlarki, bizga, ya'ni arab o'lkalariga, Makkaga, Madinaga Fors falsafasi, Forsning davlatchilik siyosati, san'ati to'g'risida juda katta afsonalar borardi. Biz Fors mamlakatini juda bir yetuk insonlar deb bilardik. Lekin o'ziga o'xshagan odamga sajda qiladigan bu xalq hech qachon g'alaba qilmaydi deydilar. Deganlarida ham qo'y uni bu Rustam bilan gaplash. Tarjima orqali gaplashishadi. O'shanda Robiya jihodning ta'rifini gapirganlar. Bu mavzu bor. Bu nima uchun aytayapman? Islomda bunaqangi o'zini alohida tutib olishlik siyosati yo'q aslan. U ham inson, siz ham inson. Sizga berilgan mansab bu sinov uchun berilgan, sizdan ko'proq narsani so'ralish uchun berilgan. Nariga odamning qo'lingizda ishchi bo'lib, xizmatchi bo'lib turishligi unga ham imtihon. Siz undan so'ralasiz, u o'zining mas'uliyatidan so'raladi. Islom insonlarni bitta narsada fazilatli qiladi. Nima u? Taqvo. Allohdan bo'lgan taqvo bilan inson fazilatli bo'ladi. U taqvoni ham inson insonga ko'rsata olmaydi. Taqvo Alloh bilan banda o'rtasidagi narsa. Wala tuzakku anfusakum. Allohu a'lamu biman ittaqo. O'zingizlarni o'zingizlarcha taqvodorman qilib ko'rsatavermanglar. Haqni gapirdigan hamma odam ham haqiqatparvar emas, shuni yaxshi bilib qo'yinglar. Wallohu a'lamu biman ittaqo. Kimning taqvodorligini Alloh biladi. Sen haqni gapirishing kerak deyotgan odamlarning juda ko'plari botil ahllari. Qo'rqoqsan deyotganlarning aksarlari qo'rqoq odamlar. Shuning uchun aytiladi. Men sevaman degan odamning hammasi ham sevgining ahli emas. Chunki ozodlik haqidagi she'rlar asosan mahbuslar tomonidan yoziladi. Qahramonlik haqida gapirayotganlarning juda ko'pi o'zi mahbus ozodlik haqida yozayotganlar ular. Shuning uchun subordinatsiya masalasi mavzusi jamiyatlar, firmalar, ish o'rinlari o'zlari qilgan narsa u. Samimiy bo'lish kerak. Ishchingiz bilan o'rtangizda bo'lgan munosabatingiz aka-ukachilik, birodarchilik aloqalari ustiga qurilishi kerak.
kimdir bunga loyiq emas, o'zi noloyiq, unga undoq qilsak bundoq deydi. Uni tarbiya qilish kerak. Siz bo'lmasangiz, sizni o'rningizda ishlay oladigan qo'l ostingizdagi odamlarni yetishtirish kerak. Inshaalloh shu bilan yaxshilik bo'ladi. Kavola Qodirova degan singlimiz aytibdilar, domla avvabin namozi haqida ham tushuncha bersangiz debdilar. Avval aytgan edik, avvabin namozida sahih hadislarda kelgan asli choshgoh namozini avvabin namozi deyiladi. Ba'zi rivoyatlar bor, vallohu alam Imom Termiziy qilgan rivoyat bo'lsa kerak, shomdan keyin o'qiladigan, shomni sunnatidan keyin o'qiladigan 4 rakatlik yoki 2 rakatlik namoz bor. Buni ham avvabin namozi deyiladi. Avvabin bu tavba qiluvchilarni, o'ta tavba qiluvchilarni, Allohga qaytuvchilarning namozi deyiladi. Shu namozlar kiradi. Ikkalasi ham avvabinga dalolat qiladi. Abro Isanov degan birodarimiz, Qora aka, Ashura ro'zasi qachon tutiladi debdilar. Bugun inshaalloh turamiz. 19-kecha bugun boshlandi. Ertaga ham tutamiz. Alloh nasib qilsa, indinga ham tutamiz. 3 kun tutamiz, Xudo xolasa. Anvar Ma'rupov ham shuni so'rabdilar, uni aytdik. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz, Qur'oni Karimni asta-sekin nasib qilgancha yodlab boraverish to'g'rimi yoki chiroyli va tezroq o'qib yurishmi debdilar. Sekin asta yodlab borgan afzal. Va Qur'onga amal, uni ma'nolarini o'rganish, bu narsalarni qilish kerak. Insonning zihniga ham bog'liq. Inson o'zining zihniga ham yarasha yuk berish kerak. Ba'zan Qur'onni yodlayman deb ko'p inson o'ziga o'zi qiyinchilik qilib qo'yadi. Keyinchalik bu qiyinchilikdan Qur'ondan bezib qoladi. U Qur'ondan bezadigan darajada Qur'onga inson o'ziga o'zi yuk, ya'ni nagruzka bermaslik kerak. Asta-asta, sekin-sekin yodlab borgani afzal. Ya'ni bundan biz aytmoqchi bo'lgan gap, islom ummatining hammasi qori bo'lishligini talab qilmaydi islom. Qori bo'lish afzal, fazilatli amal, lekin islom ummatida masalan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qori bo'lmaganlar, boshqa qorilardan afzal bo'lganlar. Islom ummatiga inson o'zining iqtidori, fazilati, qobiliyatidan kelib chiqib xizmatni qila verish kerak. Nodira Rajametova degan singlimiz aytyaptilar, devonalar deganda kimni nazarda tutiladi debdilar. Devona o'zi lug'atda jinni degani. Devona jinni degani o'zi. Dev deb jinni bir turi lug'atda, forsiy lug'atda dev deyiladi jinnini. Devona degani jinni lug'atda. Endi ba'zilar shu qalandarlarni ya'ni tasavvuf ahllarini ichidagi alohida bir o'zlarini dunyo matolaridan chetga chiqarib olgan odamlarni devonalar deydi. Bunday nom qilish menimcha juda fazilatli emas. Chunki islom ummati unaqa devona ummat emas. Islom ummati aqli hushida joyida bo'lgan ummat, real hayotga munosabatli ummat, ya'ni bo'layotgan mavzularga kirishadigan, mavzularni ichida qaynaydigan ummat. Bu ummat chekaga chiqib olib hammani tomosha qilib turadigan ummat emas. Abro Isanov degan birodarimiz, Qora aka, men Rossiyadaman, safarda ro'zani qanday tutamiz debdilar. Safardagi odamlarga ro'za tutishlik fazilat amal hisoblanmaydi. Safardagi odamlar safarda nafil ro'zalarga sharoitlari bemalol, o'zlari imkoniyatlari, sharoitlari bemalol bo'lganda ixtiyorlari. Lekin qiynalib qoladigan sharoitda safardagi odamlar ro'za tutishmagani afzal. Ali Abdullayev degan birodarimiz, ustoz, inson o'lsa, xotini boshqaga turmushga chiqsa, farzandlari kimni qavmida tiriladi debdilar.
farzandlarni tirilishi otaga nisbatan, qavm otaga nisbatan beriladi. Inson o'zining otasini qavmida tiriladi. Inson o'zining otasi qavmidan hisoblanadi. Boshqaga turmushga chiqib ketsa, shuning uchun o'g'illi otaning o'g'lini boshqa odamning qo'liga olib borishlikka majburiyat yo'q. Ota tomon u o'g'ilni yoki farzandini so'rashga haqqi bor. Qavmiyat otaga nisbatan beriladi. Shu joyda Qur'oni Karimning mo'jizalaridan bir narsa esiga tushdi. Qur'oni Karimda qavm kalimasini barcha payg'ambarlar aytgan. Qola Nuh ya qavmi. Nuh aytadiki, ey qavmim deydi. Qola Solih ya qavmi. Solih alayhissalom ey qavmim deydi. Nimaga o'sha qavmdan, otalari o'sha qavmi ichidan, o'zlarining qavmlaridan, ota avlodlari qabilalaridan bo'lganligi uchun ya qavmi deb so'raydilar, qavmim deb xitob qiladilar. Lekin Iso alayhissalotu vassalomning xitoblarining birortasida ya qavmi kalimasi yo'q. Iso alayhissalom Bani Isroilga qarab ya qavmi demaganlar. Qur'oni Karimda qidiring yo'q. Qola Isa ya Bani Isroil keladi. Iso alayhissalom ey Bani Isroil deydilar. Nimaga? Iso alayhissalomning otalari yo'q. Otalari bo'lmaganligi uchun u qavmga nisbat bermaydilar o'zlarini. Meni qavmim demaydilar, shu qavmdanman demaydilar. Otaga nisbat. Yana mo'jizaligi Odam alayhissalotu vassalom ham qavmim deb xitob qilmaydilar, chunki u kishini ham otalari yo'q. Qur'onning mo'jizasi bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 23 yil mobaynida nozil bo'lgan kitob jamlanganda ixtilof yo'q ichida, bir-biriga qarshi ziddiyat ma'nolari yo'q. Payg'ambar alayhissalom davrlarida jamlanmadi, kitob holatiga keltirilmadi u. Qur'oni Karimda Iso alayhissalomning ya qavmi degan kalimalari yo'q. Odam alayhissalomning ham ya qavmi degan kalimalari yo'q, chunki otalari yo'q ikkalalarini. Qiziqligi, Odam bilan Isoni tamsili bor. Inna masala Isa indallohi kamasali Adam. Isoning misoli Allohning nazdida Odamning misoliga o'xshaydi. Ota yo'q ma'nosida. Ajoyib mo'jizami? Ajoyib mo'jiza. Shuning uchun inson o'lsa, kimning otasi bo'lsa, o'sha otasining qavmidan tiriladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, otasini boshqa odamdan da'vo qilsa Allohning, farishtalarning, butun insoniyatning la'nati bo'lsin unga deganlar. Bir odamni farzandi boshqa odamning nomiga olib, seni otang bu deb ko'rsatgan odamlar la'nati odamlar. Allohning, farishtalarning, butun insoniyatning la'natiga duchor bo'lgan badbaxt odamlar. Hayotda bor shunday ishlar. Bir kishidan farzand ko'radi, nimadir bo'ladi-yu, ketib turib farzandni boshqa odamning nomiga o'tkazadi va unga uning asl otasini aytmaydi kimligini. Boshqa odamning nomiga o'tkazishib, seni otang mana shu deb nasabni buzishadi, Allohning la'natiga duchor bo'lishadi. Bu joyda juda katta fasodlar, juda katta mafsadalar yuzaga chiqadi. U bola katta bo'ldi, o'zining otasini tanimaydi, begonani otam deb yuribdi. Ertaga kim unga kafolat beradi u o'zining singlisi bilan nikohlanib qolmasligiga? Meros masalalari, otasidan meros olish kerak edi, begona odamni uyda yuribdi. Begona odamni otam deb yuribdi. Og'ir mavzular bor bugungi kunda jamiyatlarda bor. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Demak, har bir inson o'zining otasining qavmidan tiriladi. Kim bo'lishidan qat'i nazar, nasabiy jihatdan otasiga nisbat beriladi. Birodarlar, shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz bugungisini. Bitta savolni o'qiymiz, oxirgi savolni inshaalloh. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh nasib qilsa, kelasi suhbatlarda yana suhbatlashamiz. Gulchehra Mutlu Rahmatova degan singlimiz savol beryaptilar.
Tahajjud namozi kechasi nechilarda o'qish kerak? Necha rakat o'qisa yaxshiroq debdilar. Tahajjud bu hajjada yuhajjidu tahajjudun kalimasi uxlab turgandagi bedorlikka aytiladi lug'atda. Istilohda xubtondan keyin uxlanadi. 1-2 soat, 3 soat uxlagandan keyin turiladi. Bugungi kunda bomdod kirishiga 1 soat yoki 1.5 soat oldin turiladi. Va 2 rakatdan 8 rakatgacha o'qisa afzal. 2 rakat 2 rakat o'qiydi. Kechqurungi namozlarning afzali 2 rakatdan 8 rakat o'qisa afzal. U yog'i o'zining imkoniyati. Xohlagancha o'qisa bo'laveradi. 2 rakat o'qisa ham tahajjud bo'laveradi o'zi. 4 rakat o'qisa ham tahajjud, 6 rakat o'qisa ham 8 rakat. Undan ko'p o'qisa ham tahajjud namozi bo'laveradi. Bularni qiyomul layl deyiladi. Ya'ni afzalus solati ba'dal faridati qiyamul layl. Solatul layl degan hadis bor Imom Muslimda. Farz namozlardan keyin eng afzal namoz kechqurungi namoz. Siz namoz o'qiysiz, hamma uxlab yotibdi. Bu Robbi Jalla va Aloga juda xush keladi. Bandasiga muhabbati tushgan odam tahajjuddan nasibador bo'ladi. Barcha solih insonlarni, barcha ahli ilmlarni, barcha avliyoullohlarni vazifalaridan biri bo'lgan kechqurungi namoz. Alloh taolo shu kechqurungi namozdagi muhabbat nasibamizni Xudo taolo o'zi bizlarga ham yetkazsin. Alloh subhanahu va taolo suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Kamchilik nuqsonlarimiz, o'zimizning xatolarimizdan Alloh taolo ularni afv qilsin. Xato nuqsonlarimizga tavba qilamiz. To'g'ri topgan gaplarimiz bo'lsa, Allohning tavfiqi hidoyatidan Haq taolo bizlarni o'zining to'g'ri hidoyatida bardavom qilsin. Ummati Muhammadni musibatlarini o'zi yengillatsin. Barchalarimizni kalimamizni bir, qalbimizni muhabbatli, o'zaro ixtiloflardan uzoq, ittifoqda yashashligimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.